Assalomu alaykum. Sizlar bilan har doim keding, Xamdam Karvak. Jallomisizlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan ko'rishib turganimdan boya xursandman. Bugungi video lavhamiz aziz obunachilar Xorazm viloyati Hazorasp tumani 23-chi son maktabining birinchi post sinf o'quvchisi Rozmetova Shahrinabonuning tashabbusi, qiziqishlari aytib o'tamiz video rolik aytib, xudo xolasa. Bu qizimiz, singlimiz qiziqishlari musiqa, san'at, rassomlik, teatr va sport va Assalomu alaykum. Sizlar bilan har doim keding, Xamdam Karvak. Jallomisizlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan ko'rishib turganimdan boya xursandman. Bugungi video lavhamiz aziz obunachilar Xorazm viloyati Hazorasp tumani 23-chi son maktabining 1-chi post sinf o'quvchisi Rozmetova Shahrinabonuning tashabbusi, qiziqishlari aytib o'tamiz video rolik aytib, xudo xolasa. Bu qizimiz, singlimiz qiziqishlari musiqa, san'at, rassomlik, teatr va sport va gimnastika, kompyuter shu tashabbusi video rolik aytib, xudo xolasa sizlarga qo'yib o'tamiz. Sizlarga aytsam, shu videoni boshlamasdan aziz obunachilar, video roligimizga like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddaman. Bo'lmasa video rolikimni ko'rasizlar, yoqqa bo'lsa like bosing, yoqma bo'lsa dislayk bemalol bosaveringlar. Ham bir joyi bor, qaychisi va yaxshi emas. O'zi montaj etilgan ekan bu video. Qo'ldan kelgancha o'zim ham montaj etib, endi qaychisi unchalik emas, telefonda olgandan keyin. Bo'lmasa videoni tomosha etamiz. Men bilan bog'lanish uchun shu ekrandagi nomerlarga bog'lanaverasizlar. WhatsApp, Telegram, hamma narsasi bor. Tabrik loyihasini ham olib borishga harakat qilamiz. Bo'lmasa qani video boshlaymiz. May xotira va qadrlash kuni. Vatan uchun jonim bergan jigarlarim, xurlik uchun qonim bergan jigarlarim, xoinlarning itday kirgan jigarlarim, unutmay nomingizni ona vatan, vatan uchun shahid ketgan jigarlarim, or nomusi baland ketgan jigarlarim, abadiyat sari ketgan jigarlarim, Robbimiz Alloh, Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam. Dinimiz Islom, kitobimiz Qur'on, qiblamiz Ka'ba. Islom dinida 5ta farz bor. Birinchisi iymon, ikkinchisi namoz, uchinchisi roza, to'rtinchisi zakot, beshinchisi haj. Osmondan 4ta buyuk kitob tushgan. Tavrot Musa payg'ambarga, Zabur Davud payg'ambarga, Injil Iso payg'ambarga, Qur'on payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga. Kalima. Bismillahirrahmanirrahim. A'zubillahi minashaytonir rajim. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadun abduhu rasululloh. Fotiha surasi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malikki yumidi iyaka nabudu va iyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladhdallin. İhlas surası. Kul huvallahu ahad. Allahus samad. Lam ilad ve lam ilad ve lam lakullu kufanu ahad. At-tahiyyatu.
التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليكم أيها النبي برحمة الله وبركاته السلام عليكم عباد الله والصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ربنا دعوات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Sana duası. Subhanuke Allahumma ve bihamdike ve tare kesmike ve tare cedduke ve leyla hayru. Kıyaşını hem küldürüp, kalge sürür tuldurup, dostlarını sindirip, Ramazan kildi Ramazan, seher türün yaralar, hatım kırın kurallar, Dotti varsın şeytanlar, Ramazan kildi Ramazan. Nefret ayı imez bu, rahmet, gaflet ayı imez bu, rahmet ayı demek bu, Ramazan kildi Ramazan. Ramazan kildi Ramazan, mübarek olsun Ramazan sizge, mübarek olsun Ramazan bizge, beyrem beyrem oğlu kızge, Ramazan kildi Ramazan. Thank you.
B, C, D, E, F, G. X, the ball, to L, for the feet. U, of X, D, U, V. W, X, Y, A, D. Now I know my A, B, C. X, the ball, to L, for the feet. U, of X, D, U, V. W, X, Y, A, D. Now I know my A, B, C. X, the ball, to L, for the feet. Rom kote ine shokon, umani toi bata dara fata shikon, fata itu ila habibi, fahna kolubularif kon, saliala Muhammad, assalamu alayka ya, ya Rasulallah. Assalamu alayka ya habibi, ya Nabi Allah, ya Rasul Thank you.
shoir Muhammad Yusuf 1954-yilda 26-aprelda Andijonda tug'ilgan. O'zbekiston xalq shoiri unvonini olgan. 2001-yilda 31-iyulda vafot etgan. Oh, mening ortimdan ovvora onam, bir parcha yuragim ming pora onam. Har baloni ko'rib yorug' dunyoda Toshkentni bir bora ko'rmagan onam. O'zbekiston xalq shoirasi Zulfiya Isroilova 1915-yilda 1 martda Toshkentda tug'ilgan. Zulfiya davlat mukofoti 1999-yilda 10-iyunda ta'sis etilgan. Shoira 1996-yilda vafot etgan. Salom mening aziz digonalarim, azizim, lobarim, chevarim qizlar. Ey toza qalbimning oshnolari, sevarim, chevarim, kuylarim qizlar. Assalomu alaykum hurmatli ustozlarim va sinfdoshlarim. Barchangizni Navruz bayram bilan qutlayman. Ko'kda tron elida Navruzi olam. Yillar tutar qo'limdan qani yur oshlam. Nur sochadi mo'lcho Navruz quyoshi. Sayilgohda yurtimning keksayib yoshi. Qozonlarda sumalak, yozib dasturxon. Navruz bayram muborak, ey O'zbekiston! Navruz keldi, soz keldi, turna keldi, g'oz keldi. Yam yashil charbog'lardan bulbulday ovoz keldi. Shoir Abdulla Oripov 1941-yilda 21 martda Qashqadaryoda tug'ilgan. O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni unvonini olgan. Shoir davlatimiz madhiyasini muallifi shoir 2016-yil 5-noyabrda vafot etgan. Yurtim senga she'r bitdim bugun. Qiyosingni topmadim aslo. Shoirlar bor o'z yurtim butun olam aro atagan tanho. Ular she'ri uchta ko'p iroq. Kanotida kumush diyori, bir o'lka bor dunyoda, biroq bitilmagan dastondir bori, faqat ojiz qalamim manim, O'zbekiston vatanim manim. G'azal mulkining sultoni Alisher Navoiy bobomiz 1441-yil 9-fevralda tug'ilgan. U hamsa 5 dasta yozgan. Buyuk shoir 1501-yil 3-janvarda vafot etgan. G'urbatda g'arib shodmon bo'lmas imush. El anga shafiku mehribon bo'lmas imush. Oltin qafas ichragar qizil gul bitsa, bulbirg'ar tikondek oshyon bo'lmas imush. Zahriddin Muhammad Bobur 1483-yil 14-fevralda tug'ilgan. Shoh va shoir Boburnoma sanini yozgan, 1530-yilda vafot etgan. Har kimki vafo qilsa vafo topgusidir. Har kimki jafo qilsa jafo topgusidir. Yaxshi kishi ko'rmagan yomonlik hargiz. Har kimki yomon bo'lsa jazo topgusidir.